Aziz yurttaşlarımız, Omonomon dasturi davom etyapti. Va biz esa mamnuniyat bilan galdagi mehmonimizni taklif etamiz. Demak, qarshi olasiz, marhamat. Ajoyib iqtidorli xonanda Bekzod Ismoilov. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shukr deganda sizni. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Siz uchun bahor fasli juda ham omadli boshlandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yangi premyeralar taqdim etyapsiz va mana yangi kliplar olish niyatida ekansiz. Konsert dasturlari. Konsert bo'lib o'tdi. Keling, birin-ketin shular haqida suhbatlashsak. Konsert qanday bo'ldi, Bekzod? Konsert albatta kutganingizdek. Kutganimdan ham ziyod bo'ldi, to'g'risi. Men eng muhimi albatta. Eng muhimi shu boshida bir ozgina bir hayajon bo'ldi. Qanday o'tadi ekan konsert, qanday bo'ladi? To'g'risi san'atkor uchun bu xalqlar do'stligi san'at saroyida konsert qo'yish bu bizlar uchun imtihonda bu. Shu imtihondan o'tsangiz, inshaalloh oxiri yaxshi bo'ladi-da. Shu xudoga shukr yaxshi bo'ldi. 5-oktyabr kuni mana muxlislarimiz ko'rishdi, o'zi konsertimiz juda ham chiroyli bir fayzli bo'ldi. Keyin undan keyin mana endi yaqinga yana 2-3 kliplar ishlayapmiz, xudo xolasa. Yangi ashular premyera qilamiz yaqinda, xudo xolasa Wi-Fi kanaldan Wi-Fi'dan xudo xolasa Yigitni yig'latma hayot degan yangi ashulamiz bor. Yigitni yig'latma hayot. Ha, Yigitni yig'latma hayot degan yangi ashulamiz. Klip suratga olingan, tez orada premyera bo'lishi kutilmoqda. Trek olingan, sujetlar olinmaganda, endi xudo xolasa. Demak, tez kunda yangilik ham bo'ladi. Xudo xolasa, ko'p yangilik. Endi bilamizki, mana shu konsert dasturlaringizda sizning yoningizda yondosh bo'lib, bir o'zlarini duolarini aymaydigan bir ustozingiz borlar. O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Og'abek Sobirov. Ularga ham to'xtalsak, endi to'g'ri konsertimizda ham keldi, ustozimizga rahmat deymiz. Endi sizga bir narsani aytib o'tishim kerak. Nafaqat men, barcha chiqib kelayotgan yangi san'atkorlar, bizlar pokoleniyamiz, barcha san'atkorni ustozi u odam. O'sha Og'abek Sobirov ustozimizni duolarini olamiz. Konsertga ham kelib, o'zlari mana turibman men yoningda. Qo'llab, qo'llab-quvvatlab turibman, qo'rqma. Boshda konsertdan chiqishdan oldin ozgina hayajon bo'lsin. Albatta. Oyoqlarim sal, qo'llarim qaltirab, o'sha payt Og'abek Sobirov ustozimiz "Men turibman" deb butun O'zbekistonni yoshlarni katta-katta pokoleniyalar hammasini bir ko'p san'atkorlar ustozi deb o'ylayman men o'zim. O'zimizda Qoraqalpoq, Xorazmda barcha san'atkorlarda endi ustoz san'atkorlardan tashqari barcha san'atkorlarda ustozi Og'abek Sobirov. Juda ham yaxshi inson. Birinchi o'sha navbatda odamiylikni hurmat qila bu insonni. Insoniylik albatta birinchi insoniyligi zo'r. Yoshlikdan beri san'at sohasidasiz, san'atkorlar oilasida tavallud topgansiz. Kimlarga muxlislik qilgansiz yoshlikda? Ota-bobodan qolgan gap borku, osilsang balandlarga osil deydi. Men o'zim yosh paytimdan shu ustoz san'atkorlar Og'abek Sobirov, Ozodbek Nazarbekov bilan eshitib kelganman. To'g'risi, men maktablarda tadbirlar bo'lsa, mana chiqarardi. O'zim shu vatan haqida ashulalar, bunaqa barisini men o'zim aytardim. O'sha maktabimizda nima tadbir bo'lsa, davlat tadbirlarida men chiqardim-da. Ijodni klip hamma narsadan olib boshlaganim 2010-da boshladim. Mana 13 yil bo'ldi. 2010-yil chiqdim men. Birinchi klipim 2010-yil chiqdi. 13 yil bo'ldi mana. Shaxsiy hayotingizga ham to'xtalsak, oilalimisiz? Ha, albatta oilaliman. Ikkita farzandim bor. Ikkita qizim bor. Oh, qanday yaxshi. Qizlaringiz necha yosh? Bittasi 5 yosh, bittasi 3 yosh. Munisa, Dunyo degan qizim bor. Menga yoqqan holat hozir qizlaringiz necha yosh deganda bittasi o'ylanib qoldilar. 3 yosh deganlar. Ma'qul bo'ldi. Bir paytlari bugun tug'ilgan kuni qizimni. Iya, tabriklaymiz. Ism qaysi birlar? Dunyo. Dunyoxon, Dunyoxon tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Dadajoningiz, yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog'omon bo'ling.
Tabriklayıp kalamız dünya kan. Bir kar gibi bu sabah bir megane kendim. Demek Karayın bugün bahadır. Bildik iftarlık ki hayır gibi bağışmış. Bana 13 yıldan beri vülayetme vülayet yürüyemiz. Şimdi bir fakirlerime ait olamam. 12 ta vülayet olsa misal. Qoraqalpoq xorazmni qo'shmaganda 10 ta viloyatdan bir 50-60 kuruk aylanib chiqqanman to'ylarga. Asosan qaysi viloyatlarda muxlislaringiz ko'p? Hamma viloyatga boramiz xizmatga. Xudoga shukr, xizmatlarimiz yaxshi. Allohga shukr. Bizi bilasiz-ku yurtimiz faqat shu to'y uchun yig'inadi, to'y beraman deydi. Shunaqa. Biz ham misol charchamaymiz to'g'risi xalqimizni to'ylarda xizmat qilishda. Ya'ni xalqimiz to'y beraversin, biz ham xizmat qilamiz. Qanday holatlar sizni aynan to'ylarda ranjitadi yoki birozgina shu voqealardan xafa bo'lasiz? Bitta narsa bor-da. Inson to'yda san'atkor bo'lsin. Xoq vidishi bo'lsin, u anaqa emas. Prosta aytmoqchiman, inson avvalambor o'zini bilish kerak-da, o'zini hurmat qilish kerak. To'yga vaqtida borish kerak-da. San'atkorning eng birinchi xatosi bu. Mana shunaqa narsa ranjitadi. Bir paytlar bizda ham bo'ladi, to'yga kech qilib boramiz. Keyin to'ychilar bilan kelishmovchilik kelib chiqadi-da. Men o'zim o'sha narsani hali esimdan chiqib ketdi-da. O'shani ont ichganman-da, qaytib to'yga kech qilib bormayman deb. Yuqoridagi savollarga javob topildi-da. 2012 yil shunday voqea bo'ldi-da menda. Qozog'istonga to'yga chiqib ketdik Turkistonga. Turkistondan Toshkentga kelib, Toshkentdan uchishimiz kerak Xorazmga. Uxlab qolman reysda. Samolyotdan qolib ketdim. Keyin san'atkor do'stimiz, akamiz Odilbek Abdullayevga aytganman, meni o'rnimga iltimos xizmat qilib turing, men yetib boraman. Soat 7 ga reys bo'lgan Nuksga. Nuks bilan endi Beronning orasi pasti 160-170 km-da. Keyin meni o'rnimga borib Abdulaka to'yda o'tkazib turgan, men soat 8 da tushganman, u yerda 8:15 dami 8:40 da tushganman, 9:30 ga kirib borganman to'yga. Keyin nima qila endi, xudo kechirsin, aldash kerak-ku to'ychini, tushuntirish kerak-da, aldash emas bu, vaziyat tushuntirish. Qara endi, men borsam, nimaga kech keldingni, dedi. Ayt, aka dedim, keling dedim, sizga bitta gap aytaman dedim. Qarang dedim, bitta to'yga dedim, ikkita san'atkor turibdi dedim. Bu qanday vaqt bu dedi. Bu pulingni ham olib kelamiz buni dedi Odilbek dedi. Men ham Odilbek ham dakansa xizmat qilamiz deb aldashtirib so'ydim. Qaysi biri ko'z shunda chapimi, o'ni ko'kardi, qaysi biri? Yo'q, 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 unday bo'lmadi. Odil aka bormaganda ko'karadi. Borib xizmat qilib turdi o'rnimga, rahmat hammasiga. Ko'p bo'ladi unaqa. Misol boshqa san'atkorlarim bor. Men borib turaman o'rniga. Oldinda anaqada shunday bo'ldi. U ham xuddi shunaqa vaziyat uxlab qolgan. Rasul aka, janob Rasul uxlab qolgan, Toshkentdan Xorazmga uchish kerak. 4 kunda to'y anaqa qilganda, keyin bizlar davlat tadbiri dedik Nukusda. Mustaqillik oldi dedi. Paragonga borib yurdik. Paragon mustaqillikdan 1 kun, 2 kun burun. Keyin Rasul aka o'rniga men borib turganman-da u yoqqa. Bir-biringizga yordam bergan. Yordam bergan shu bizlarda o'sha Xorazm, Qoraqalpoqda mehr-oqibat bor san'atkorlarda. Beruniyda misol o'zimizni elimizda juda ham nozik ko'ryapsiz-ku mana. Juda ham yoshlar chiqib kelyapti. Beruniyda san'atkorlar juda ham ko'payib ketdi. Ko'payaversin. Ko'paygani yaxshi. Albatta. Ish bo'ladi, raqobat bo'ladi shunda. To'g'risida bu hayot. O'z ish bo'ladi, bu hayot bu. Samimiy suhbat bo'ldi. Albatta, tashrifingiz uchun rahmat deb qolamiz. Sizlarga ham rahmat. Endi shu uzoq masofa qancha kilometr edi? 1000 kilometr. 1000 kilometrdan mana shu dasturimizga omonomon ko'rsatuvimizga aynan biz bilan suhbatlashaman deb tashrif buyurgan Begzod Ismoilovga kattakon rahmat aytaman. Sizlarga ham rahmat, ertalabdan uxlamasdan. Rahmat aytib shunchaki qo'yib yubormaymiz, hali bir tarona ham tinglaymiz. Bo'ldi, xudo xolasa, tarona aytib bizdan o'ynashsizlardan. Bo'ldi, o'ynashni biz qo'yilatamiz. Demak, azizlar, Begzod Ismoilov omonomon sahnasida. Marhamat.